kechir seni xafa qilib qo'y. Mana shu qo'limni chopib tashlaymi? Yo'q, dada, unaqa qilmang. Undan ko'ra urib tishlarimni to'kib tashlang, terib kelib sizga marjon qilib beray, dada. Rahmat bolam. Ko'rdingmi? Tishidan marjon qilaman deyapti. Sen bo'lsa bitta pivo ochib bersam, tishim sinadi deysan. Sen qo'shni bolasiga o'xshamading. Bilaman, hamma qo'shni bolalar mendan zo'r. Ota bola, vobshe oshirib yuryapsizlar, soxtalik bilim qolyapti. Bo'ldi qilinglar, iltimos. Nima deganing bu? Biz rosa mehribonmiz, yer ko'k ushlamaymiz bir-birimiz. Sen ham dadangga mehr ber. Davlatim, dadajonim deb aytchi mana. Aytchi. Unaqa narsa aytilmaydi-da. Arslon o'g'lim, issiqda chanqagansan. Muzdek kompot ochib qo'ydim, ichib ol jonim bolam. To'g'ri dada chanqaganmi? Lekin chanqog'imni sizni mehringiz bilan qondiraman. Kulib tursiz bo'ldi dada. Dunyoni ostin-ustin qilib yuboraman. Ana. Rolingni ham eplab o'ynayapsan. Odamlar o'zi shubhalanyapti. Bir boshqa gap o'ylab, bitta gap qaytaraverasan. Nima edi? Siz kulib tursiz bo'ldi, dunyo ostin-ustin qilib yuboraman dada. Bir boshqa yangi gap o'ylabdi. Zo'ridan topaman endi. Lisonut tayirda o'qiyman-da, niyabichli jumlalardan olaman. Shunaqa qil. Bang.